Bugunning hikmati. Aka, 6 oy deganda keldingiz-a? Dedi uka. Ha, o'zing biznikiga yo'qlab bormaganingdan keyin ukam nega kelmayapti ekan? Ishlari ko'payib ketdimikan yo xafamikan deb o'ylab kelaverdim-da, ukajon. Demak, bormayotganimni sababini o'zingiz sezibsiz-da. To'g'risi, o'sha kelib ketganingizdan keyin xafalashib qolmay, ming qilsa ham akam-ku deb uyingizga bormadim. Tushunmadim. Ochiqroq gapir, uka. Mendan biror ayb o'tdimi? Qo'ying, sezib turibsiz-ku, aka. O'sha kelgan kuningizda mana shu tokchada pul turgandi. Yig'ib yurgandim. Anchagina edi, ko'rmagan bo'lishingiz mumkin emas. Uyda ikkimizdan boshqa hech kim yo'q edi. Keliningiz ishda, bolalar maktabdan qaytmagandi. Siz ketgandan keyin o'sha pul yo'qoldi. Keliningizni oldida ham juda xijolat bo'ldim. Pul kerak bo'lsa, so'rasangiz berib turardim-ku, aka, dedi u. Aka boshini quyi solib, mulzam bo'lgan odamdek peshonasini ushladi. Zum o'tmay, ko'zlariga yosh kelib, ukasiga qaradi. Ukasi esa, akam aybini sezib qolganim uchun xijolat bo'lyapti, deb o'yladi. Mayli, aka, bo'lar ish bo'pti. Hamma adashadi. Uzr, sizga qattiq gapirib qo'ydim. Qo'ying, o'zingizni qiynamang. Mavrida bilan qaytararsiz, dedi u. Sen to'g'ri aytding. Men o'sha pulni ko'rmasligim mumkin emasdi. Chunki bundan 6 oy oldin ziyoratgohdan qayta turib, senga ham muqaddas kitoblardan birini tanlab oldim. Uyinga keldim. Uni sovg'a qildim. Sen kitobni u yoq bu yoqiga qarab, so'ng pul turgan tokchaga qo'yib, hozir choy olib kelaman deb chiqib ketding. O'sha vaqt deraza ochiq edi. Birdan shamol bo'lib pullar xona ichiga yoyilib tushdi. Shamolda tashqariga uchib ketib yo'qolmasin deb hammasini yig'ib o'sha kitobni ichiga solib qo'ygandim. Akam qanday kitob sovg'a qildi ekan deb ochsang o'qirsin deb o'ylagandim, dedi aka. Yo'g'e, nahotki men sizni noo'rin ayblab qo'ydim, aka, deya uka o'rindan turib, tokchada turgan kitobni ochib qaradi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, pullar kitob orasida edi. Aka, men bilmasdan dilingizga ozor berib qo'ydim, deya xijolatdan kechirim so'rashga ham botina olmayotgan ukaga akasi shunday dedi. Yo'q. Ko'zimga yosh kelganini sababi menga tuhmat qilganing uchun emas. O'g'irlikda ayblaganing uchun ham emas. Yarim yildan beri ochilmagan muqaddas kitob uchun yig'layapman. O'qilmagan bitkilari uchun achinyapman. Kitobni bu yoqqa olib kel, ukajon. Birga o'qiymiz, dedi aka. Bugunning hikmati.